Assalomu alaykum aziz podpischilar. Mana 53-ga bunga bir 4 oymi, 5 oymi bo'lgan. Bu 1,5 yillikdan keyin edi. 1,5 yillik qo'yib yuborganman. Bunga ham 4 oy, 5 oy bo'ldi. Bir 10 tacha ushladi. Yaxshisini olib qoldim. Endi buni xizmat qildi. Qo'yib yuborish kerak, chunki bahor ko'paydigan vaqti. Bitta yaxshisini olib qoldim 10 tachaning ichida. Rostdan zo'rini olib qoldim. Buni qo'yib yuboramiz. 3 xo'sh shirtmada ham bitta moda sabab bor. Shugo kokil deydi. Hozir shurib ko'rsataman. Xo'sh, mana shugo bu moda bu. Modani endi kerak yo'q, chunki qish bo'yi tushsa shirtmaga tushadi. Endi qushlar ham, perilotlar ham tugadi. Endi bularni qo'yib yuboramiz. Qushni to o'lguncha saqlash kerak yo'q, podpischilar. Qush xizmatni qildimi qo'yib yuborish kerak. Mana. Xizmat qilgan, ovga chiqqan. Bo'ldi, endi buni to qafasda o'lguncha baqish kerak yo'q deb o'ylayman. Qani? 3 Ha, bu chi? Ha, ya, shu ishni bildi-da. Chinning qizim? Shuning endi. Yo'q. Bo'ldi endi, uchsini endi qizim bu. Zerikib ketdimi? Zerikib ketdi, qapasda tur. Mayli. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.